Bugun har xil turdagi firibgarlar paydo bo'layotgani, ularning domiga tushib qolmaslik borasida olib borilayotgan ogohlantirishlarga qaramasdan chuv tushayotgan fuqarolarimiz talaygina. Buxoro viloyati Romitan tumanida istiqomat qiluvchi hamyurtimiz ham shular sirasiga kiradi. Gap shundaki, uni Buxoro shahar Jo'bor mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi bir fuqaro aldab, ishonchiga kirib, tanishlari orqali Buxoro shahar Alpomish ko'chasida 1 gektardan ortiq yer maydonni ko'p qavatli uy-joy qurish uchun qaror chiqartirib berishni va'da qiladi. Kelishuvga ko'ra, unda 40 ming AQSh dollari olib, ushbu pullarni o'zining shaxsiy ehtiyojlari uchun ishlatib yuboradi. Endi esa na yerdan, na pullardan darak bor. Yana bir holatda andijonlik hojatbaror ikki fuqaroni aldab Toshkent viloyatidagi bojxona postida ishlovchi vakolatli mansabdor tanishlari orqali Qirg'iziston Respublikasi fuqarosi sifatida soxta pasport tayyorlab berish orqali ularni O'zbekiston Respublikasi chegara postidan o'tkazib qo'yishni va'da qilib, buning evaziga 3600 AQSh dollari talab qiladi. Ammo huquq-tartibot organlarining ham ko'rlikdagi harakatlari natijasida uning niyati amalga oshmadi. Buxoro shahar G'ijduvoniy ko'chasida joylashgan mehmonxona oldida 2000 AQSh dollarini olgan vaqtida ushlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirildi. Mazkur holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.